O'zbek neftigaz kompaniyasi ommaviy axborot vositalari vakillari uchun 3 kunlik press-tur tashkil etdi. Uning birinchi kunida Shortan neft va gaz qazib chiqarish boshqarmalariga tashrif uyushtirildi. Ikkinchi kun jurnalistlar Janubiy Muborakdagi gazni tsialit yordamida tozalash va quritish qurilmasi, neft va gazni qazib olish bo'yicha Muborak boshqarmasining rivojlantirish muzeyiga borib, Muborak tumanidagi Sariq qishlog'ining fuqarolari bilan uchrashuvlar o'tkazdi. E'tiborlisi, o'tgan yilning iyun oyida ushbu qishloqdagi xonadonlarga gaz yetkazib berilgan. Muborak boshqarmasi faoliyatining asosiy turlari neft, gaz, gaz kondensati va suyultirilgan gazni ishlab chiqarishdir. Boshqarmaning ishlab chiqarish obyektlari asosan Qashqadaryo, Buxoro va Navoiy viloyatlarida joylashgan. Boshqarma 33 ta kon, 1415 ta gaz va neft quduqlari, 7 ta kompressor stansiyasi, 36 ta gaz o'tkazadigan agregatlar, ta'mirlash mexanika sexi, elektr kimyo himoyalash sexi, issiqlik va elektr ta'minoti sexi, magistral gaz quvurlardan foydalanish bo'limi va quduqlardagi tadqiqot uchastkalaridan topgan. Biz Muborak neftigazni qazib chiqarish boshqarmasining gazni tsialit yordamida tozalash va quritish qurilmasi obyektidamiz. Obyekt 2007 yilda qurib bitkazilgan. Barcha qurilish montaj ishlarini o'z kuchlarimiz bilan bajardik. Obyekt Muborak tumani aholisini tozalangan tabiiy gaz bilan ta'minlash uchun qurilgan. Aholini tabiiy gaz bilan ta'minlash 2018 yilning fevral oyida boshlandi. Bugungi kunda qurilmaning har kungi quvvati taxminan 400 ming kubometr gaz yetkazib berishga qodir. Ushbu qurilma yordamida 2019 yilda 18 milliarddan ziyod kubometr gaz uzatilgan. Kutilayotgandek 2020 yilda 2019 yilga nisbatan 10 million kubometrga ko'p tabiiy gaz yetkazib beriladi. 700 ta uyni tabiiy gaz bilan ta'minlash maqsadida 7670 metr uzunlikdagi quvur montaj qilingan. 2019 yilning 1-dekabr holatiga tumanda gazlashtirilgan abonentlar miqdori 5600 nafar odamni tashkil qiladi. 2020 yilning oktyabr oyigacha tumandagi boshqa qishloqlarning ham gaz bilan ta'minlanishi rejalashtirilgan. Hozir biz Muborak tumanidagi Sariq qishlog'idamiz. Ushbu mahalla misolida gaz o'tkazilganini ko'rishimiz mumkin. Press-turning boshida ko'rganimizdek, gazni tsialit tozalash va quritish qurilmasidan gaz Muborak tumanidagi aholiga yetkazib beriladi. 2019 yilning iyun oyidan boshlab gaz yetkazib berilmoqda. 2010 yilda bu kabi tumanlardan barcha gaz kommunikatsiyalar ularning noqulay joylashganligi tufayli demontaj qilingan. Aholi esa suyultirilgan propan gaz ballonlardan foydalangan. Bizning qishlog'imizni gazlashtirishini ko'rdingizlar. Avvalambor Muborak neftgazga kattakon rahmat, GEPUga kattakon rahmat, O'zbek energiya gaziga katta rahmat. Ekologiya masalasi ham juda dolzarb masala edi. Daraxt ham qolmadi, yulg'uni saksovul ham qolmadi. Hammasini yoqib odamlar uyga isitish nimasiga bo'ldi. Ana endi gaz kelgandan keyin mana shu narsalar ko'karadi da hammamiz atrofimiz ham go'zallashadi. Daraxtlar ham ko'payadi. Hamma narsa joyiga tushadi. Maktabimiz ham issiq, xonadonlarimiz ham issiq ko'rib turibsiz. Hamma tomonlama juda ajoyib ish bo'ldi. Uylardan tashqari gaz mahalliy 16-sonli qishloq maktabiga ham o'tkazildi. Bizning maktab 417 o'ringa mo'ljallangan. Hozirda 275 nafar o'g'il-qizlar ta'lim tarbiya olib kelmoqda. Bizning maktabimiz 2013 yilda gaz tarmog'idan uzilgan edi. Shu 2019 yil dekabr oyida gaz tarmog'iga yana qayta ulandik va oldin mana o'tin bilan isitgan paytimizda maktabimiz 2 ta binodan iborat. Arqa binomizda sovuq bo'lganligi sababi maktabimiz 2 smenada o'qirdi. Hozir gaz ulangandan keyin bir smena bo'lib, hamma xonalar temperaturalari bir xil issiqlikda bo'lib, dars jarayonlari, to'garaklar, sport to'garaklari o'z o'rniga tushib davom etib kelmoqda. Kun yakunida press-tur ishtirokchilari 2007 yilning 10 yanvar kuni tashkil qilingan Muborak boshqarmasining rivojlanish muzeyiga tashrif buyurishdi. Bugungi kunda neft va gaz qazib chiqarish bo'yicha Muborak boshqarmasining hissasiga 35% suyuq uglevodorodlar, ya'ni neft va neft kondensati, shuningdek 30%dan ziyod tabiiy gaz to'g'ri keladi. Konlarda kuniga 49 million kubometr tabiiy gaz, 2135 tonna kondensat, 312 tonna xom neft, shuningdek oltin gugurt va past oltin gugurtli gaz qazib olinmoqda. Boshqarmada 3000 nafardan ziyod xodimlar ishga joylashtirilgan.